Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Aynan bugungi videomiz ko'rib turgan GAZ 53 sotilgan. Mashinamiz Severka motor. Yili 79. Mashina bir ata ko'rsatib o'tdik. Mashina o'ngki ikki balon täze balon, täze basılan. Ilk balonlar sal ko'narak. Bir atar ichini ham ko'rsatdik yine. Akkumulyator bor. Starter ursan yonib turgan mashin, dizel. Kuzovlar taxtadan. Yanlarına bir atar ko'rsatdik. Dokumentlerinden problem yok. Bir yandan da böyle gözüküyor. Yine iyi falan sosyal ortaca normal. Bir yan tarafının ham önkü balonu. Önkü iki balon, täze balon xullas. Yine şu mashinamiz satılıyor. Mashinamizning bahosini 25 million aytib turdilar. Telefon nomeri qoldirgan, telefonlashib, kelishib, gaplashib olib bilasangiz. Sog' salomat bo'ling.